Тупик ka kirib qolgan ayolga ko'pchilik "Sabr qil, yaxshi bo'lib ketar", deydi-da. Misol uchun, ko'p ayol o'zini xo'jayinini yaxshi ko'rmaydi, erini sevmaydi, majbur yashaydi, nimagadir asoslanib, farzandigami yoki qaytib kelib qolgan qiz degan nomni olmaslik uchunmi yoki otasini uyiga sig'maganligi uchunmi, erini uyida majbur yashaydi-da, unga yana kamiga добавка nima deydi? "Sabr qilaver", deydi. Man efirlarimizda aytaman, voy, ayol kishi hech qachon erini birdaniga yomon ko'rib qolmaydi. Ayol kishi ketishi uchun yillar ketadi. U ozgina ozginadan qo'shilib qo'shilib boradi. Kunlar, oylar, yillar davomida sabr qilib, sabr qilib, oxiri finishga yetib keladi. Endi unga "Sabr qil" desangizchi, nima bo'ladi, aytaymi? Yo u o'zini tashlaydi 4 etaj, 5 etajdan, yo o'zini osadi yoki yoqadi. Ayol kishi ajrashyaptimi, hayotini tugatyaptimi, demak, u finishga kelib bo'ldi. Endi unga "Sabr qil" deyish yaramaydi. Sabr qilib kimga aytadi? O'rtadagi odamga aytadi. Yashaymikin, yashamaymikin deyotgan odamga aytadi. "Ey, sabr qilib harakat qilib ko'r, o'xshasa o'xshab ketdi", deydi. Agar harakat qilib ko'radi, o'xshamasa, keyin qaytadi u ham. Endi "Sabr qil" deb oxiriga kelgan odamga aytmang, u o'zini o'ldirib yuboradi. Erkak kishichi? Erkak kishi bittada yomon ko'rsa, ajrashadi, qutuladi. Ayolni tabiati o'ta kuchli, fizikasi, nima deydi, transformatsiyasi вообще kuchli ayol kishini. Biz ojiz deb o'ylashimiz mumkin, lekin ular kuchli hisoblanadi, sabr tomonlama. Immunitet